Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Assalomu alaykum, biz kuzatuvchilar. O'zbekistonda o'rik qiynalib qoldi. Bishkekka keldik, kecha kuni xabaringlar bor. Bishkekda o'rikni qaranglar. Shunaqa zo'r bo'libdi, hozir ko'zlarim to'g'risi havas bilan qarab bir video qilib qo'yay dedim-da Bishkekdan. Ko'rib turibsizlarmi? Kelinglar mana hali hoca aytmoqchi kelinglar birikka dedi ya lekin. Shundaymiz mana shoptollar ham bexato qilgan ekan. Har pishganda xudo xolasa nasib qilsa kesak ko'rsatamiz. Hayır pishkaymi o'l bu pishkaligin qanaqa bilib o'tiribdi deyishlar mumkin mana. Qirg'izistonni bayrog'i xilpirab turibdi. Bu yerda har bitta uyda bor mana shunaqa bayroqlar. Hali xudo xohlasa ongga tushib olib efir qilamizda. Sog' bo'linglar.